Ogohlantiruvchi shiorlar, yong'inlarning kelib chiqish sabablari va salbiy oqibatlari aks ettirilgan ko'rgazmalar hamda turli o'quv amaliy taktik mashg'ulotlar. Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va uning tizimidagi xodimlar fuqarolarni hushyorlikka chaqirish maqsadida targ'ibotning ana shunday usullaridan foydalanishmoqda. Yong'in xavfsizligi va favqulodda holatlarni oldini olishga qaratilgan profilaktika kuni tadbiri Uston Honko qo'shma korxonasida ham o'tkazildi. Bu joydagi kompyuterlashtirilgan robot texnikalar va asosan dazmollash vositalari hamda tikuv mashinalari juda ham qulay, lekin murakkab. Biroz e'tiborsizlik jiddiy xavf tug'dirishi ham mumkin. Shu bois maxsus yong'in qutqaruv otryad tomonidan ishchi xodimlar o'rtasida hushyorlikni oshirish borasida tushuntirishlar berildi. Hozirgi kunda respublikamizda juda ko'plab is gazidan zaharlanish, chaqnash va yong'inlar soni tobora ortib bormoqda. Bunga qarshi aholi yashash uylarida va tashkilotlarda juda ko'plab profilaktik uchrashuvlar va bunga qarshi tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Bunga misol tarikasida mana Uston Honko qo'shma korxonasida tez alanga oluvchi sintetik materiallar payvandli ishlar amalga oshirilganligi sababli bu yerda yong'in o'chirish amaliy taktik mashg'ulotlari o'tkazildi va ish xodimlariga profilaktik tushuntirish ishlari olib borildi. Qo'shma korxonaning bino hududi muhim toifalangan obyekt. Shuning uchun ham ochiq maydonda ko'rgazmali o'quv mashg'ulotlari tashkil etildi. Maqsadimiz yong'inlarda favqulodda holatlarni kelgusida bo'lish mumkin bo'lgan holatlarni oldini olish. Profilaktika kuni davomida ishchi xodimlarga ajratilgan uy-joylarda va aholi yashash punktlarida ham qish mavsumini betalofat o'tkazishga bag'ishlangan targ'ibot tadbirlari ham tashkil etildi.